Havo harorati ko'tarilar ekan insonlarda ma'lum suv havzalariga borib dam olish ehtiyoji tug'iladi. Undan tashqari issiq jazirama paytda avtomobillarni oftob ostida qoldirmang degan tavsiyalar bejiz berilayotgani yo'q. Ushbu video Qoraqalpog'iston Respublikasidan olingan. Harakatsiz turgan Lacetti'ning yonib ketayotganini ko'rishingiz mumkin. Ushbu hodisa 30-may kuni To'rtko'l tumanida kuzatilgan. Chiqdi, jentral mindi bari. Mitani yo'qmi? Qashqadaryo viloyatida esa og'zaki janjal bir kishining vafoti bilan yakunlandi. Kitob tumanidagi sport majmuasining ro'parasida 20 yoshli yigit 26 yoshli yigitni qasdan pichoqladi. Mazmunda ijtimoiy tarmoqlarda xabarlar tarqaldi. Voqea yuzasidan markaziy studiya manziliga kelganda o'sha kungi voqea sodir bo'lgan joyda hozir ham qon izlari borligiga guvoh bo'ldi. Bosh prokuraturaning ma'lum qilishicha, hodisa 2023-yilning 29-may kuni soat taxminan 10:00 atrofida Kitob tumanida sodir bo'lgan. 20 yoshli yigit Kitob shahridagi sport majmuasi oldida o'zaro tortishish oqibatida 26 yoshli yigitni pichoq bilan qasddan o'ldirgan. Bu mash vafot etgan balan juda zo'r bilaman. Yaxshi, chunki u bilan bir devor qo'shniman. Tukayil uylangan 22-yil 11-iyunga, o'zi hali 1 yil bo'lgan, bittagina qizchasi bor. Ota-onasi shunaqa tartiblik, shunaqa namunalik oila, biron marta mahallaga bir muammo bilan kelmagan. Lekin u bola bilan, u jinoyat qilgan bola bilan bizadagi fuqaromiz o'rtasiga nima adovat bo'lganini xabarim yo'q. Lekin o'sha qiz deyotlar, o'sha qiz ham mana shu biz fuqaromizga bo'la bo'ladi. Shunisini bilaman, qarindoshligini bilaman. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan xabarlarga ko'ra, ikki yigit o'rtasidagi janjal ularning yonida mashina boshqarib ketayotgan qiz tufayli kelib chiqqan. Oqibatda mashinaning orqa o'rindig'ida o'tirgan yigit old o'rindiqda o'tirgan yigitni pichoqlagan. Men ishonmayman, nima bo'lganiga, shunday ish bo'lganiga men hali ham ishonmay turibman-da. Nima o'g'lim so'radim, nima bo'ldi, nima buna ish qilding dedim. Nima onangga nima deb javob beraman men dedi. Dada dedi, onamga tushuntiring, tushunadi. Men shu ish bo'lib qoldi shunday, yo o'lish kerak yo men o'ladim. Yetti uxlab tushimga kirmagan narsa bo'ldi. Mana shuncha yildan beri yashayapmiz. Bizga birov bilan janjal qilib, birov bilan unaqa narsa bo'lmagan bizning oilalarga, hech kim bilan. Xuddi shu voqea bo'lganini biz eshitdik. U taraf ham hayron, biz taraf ham hayron. Chunki u bolada unaqa narsa kutish anaqasi yo'q. Sababi u oilani men yaxshi bilaman. O'rta xol oila. Uyiga borsangiz darvozasi ham yo'q. O'rta xil oila, lekin birodan shikoyati ham yo'q, narsasi ham yo'q. Voqeadan so'ng qiz o'zining qarindoshini shifoxonaga olib kelgandan so'ng shifokorlar unga birinchi tez tibbiy yordamni ko'rsatishadi. Biroq ko'rsatilgan yordamlarga qaramasdan oradan bir daqiqa o'tib bolaning joni uziladi. Lacetti mashina Marlinsa territoriyasiga qattiq signal bilan kirib keldi. Kirib kelganda o'sha paytda biz reanimatsiya bo'limida edik. Biz o'zi pastdan yuqoridan tashlab pastga tushamiz deguncha o'zi bemor shokoyxonaga orasta bonni va hamshiralar tomonidan olib kirgan ekan. Kravatta olinganda bemorda bo'yinning old va orqa soha orqa yon sohalaridan o'tkir tig'li jismidan kesilgan. Bemorda bitta ikkita nafas olish alomati bor edi. Qancha biz muolajalarni qilishimizga qaramasdan, yurak gormon boshqa narsalar qilishimizga qaramasdan bemorda birdan nafas olish ham to'xtadi, yurak urishi ham to'xtadi. Hayot biologik o'lim sodir bo'ldi, hayoti qayta tiklanmadi. Hozirda mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 97-moddasi qasddan odam o'ldirish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Qayd etilishicha, jinoyat ishi doirasida gumon qilinuvchi shaxs protsessual tartibda ushlangan. Hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. G'olib Amirov Jamol Nazarov, Markaziy studiya.